Mi tog'? Yili 12. 2012 Beast. Duga shoxchalari bor ekan, yaxshi mashina ekan. Moskva. Benzinmi deyman tog'a? Benzin 83 ming yurgan. Qo'yilmaganmi? Motor ochiqsiz Ha, ha. 83 ming yurgan. Umuman bin gaz qo'yilmagan. Gaz qo'yilmagan, ha? Radli. 83 ming yurgan Radnoy 2012 Best. Gaz umuman qo'yilmagan deyapti og'amiz. Sedinkilar ham Radnoy turibdi. Chexonlar. Ichki holatlari bo'ladi. Ikki ming 2012 Radnoy kraska 80 3 ming yurgan. 83 ming yurgan. Necha pul deyapmiz aka? 45 deyapmiz. 45 savdosi bor. Necha pul qilib beramiz? Gaplashib kelishamiz. 40 past bitami? Yo'q, 40 dan past bitmaydi. Bitmaydi. Demak 45 dan pasti, 40 dan balanti. Shundoq. Telefon raqamingiz? 888 Aha, 802 aha. 86 66. Bo'ldi. Dokumenti umuman yo'q. Qayerga mashinasi? Sharsabz. Sharsabz mashinasi bo'ldi. 83 ming yurgan, akamiz aytyapti 40 dan baland bitadi deyapti, 45 dan past. 83 ming yurgan kraskasi родной, benzinda.